odatdagidek o'zimiz o'zaro kelishmovchilik bo'lib, rashq qilib bir-birimizni rashq qilardik. Keyin erimam rashq qilib urushdi, gapirdi menga. Keyin qaynatam keldi, urushni to'xtatinglar, baqir chaqir qilmanglar dedi. Keyin qaynog'am keldi, qaynog'am bilan gap tortishib, talashib, janjallashib qoldik. Xo'jayinim aytdiki, "Ka, aralashma sen, oilaviy muammomiz o'zimiz hal qilamiz" dedi. Keyin er-xotin hal qildikda biz ko'chaga chiqib ketdik. Men ishga ketdim, xo'jayinim ishga ketdi, bolamni ko'tarib ishga ketdim. Keyin menga qaynisinglim telefon qildi, menga aytdiki, "Akamni minisi olib ketdi, qo'liga kishan solib, majburlab olib ketdi" dedi. Keyin men chopdim, uchastkavoyga chopdim, minisoxonaga chopdim, bordim. Menga ko'rsatishmadi, erimni ko'rsatinglar, nima uchun olib keldilaring? Bunda katta janjal bo'lgan yo'q-ku, nima uchun majburlab olib keldilaring? Ko'rsatinglar dedim, telefonim zaryati o'lgan, telefon qilib beringlar dedim. Keyin menga aytdiki, uchastkavoyim ruxsat bersa ko'rasan, bo'lmasa ko'rmaysan dedi. Uchastkavoy nomerini bilmasdim men. Keyin o'zlari o'yin qilishdida olib berdi uchastkavoy nomerini. Shu yerda paynet bor ekan, paynetchiga iltimos qildim. Telefonim zaryati o'lgan dedim, men aytdimki, telefon qilib beringlar, erimga telefon qilib beringlar, nima uchun olib keldilaring dedim. Keyin paynetchilar aytdiki, telefon nomer, telefonimiz yo'q dedi. O'sha yerda keyin do'koncha bor ekan, do'konchadan bir yigit tepsi olishga, suv olishga kelib, "Man yangi jon, telefon kerakmi?" dedi. Telefon qildim keyin uchastkavoyga, zor yig'ladim. Uchastkavoy aka, "Meli qulaka" dedim. "Erimni ko'rsatinglar, nima uchun majburlab olib ketdilaring?" dedim. "Aralashma, seni ishing bo'lmasin" dedi. "Aralashma, ering nazorda turadi, aralashma" dedi. "Nazorda turgan bo'lsa, birov bilan urush qilgan bo'lmasa, janjal qilgan bo'lmasa, nima uchun olib ketdilaring? Kim ruxsat berdi sizlarga?" dedi. "Aralashma" deb telefonni o'chiribdilar. Keyin o'sha bola chiqib ketdi, menda telefon nomer, telefonim zaryati o'lgan edi. Yana uchastkavoy nima adilxonani oldida turgan nimalar pasponlarga murojaat qildim. "Telefonlaringni berib turinglar, iltimos" dedim. Ular aytdiki, "Telefonimda puli uchgan" dedi. Men aytdim, "Ovutiribsizki telefoningizni, berib turing" dedim. "Yo'q, puli uchgan" deb o'yin qildim. Men aytdim, "Ayolligimni pisand qilmayapsizlar shekilli. Erimni bir ko'ray" dedim. "Nima ahvolda ekan, ko'ray" dedim. "Berishmadi ular, ruxsat bermadi. Kechgacha o'tirdim, ruxsat bermadi. Keyin ketdim men. Xolamni uydan chiqib savdoga chiqqanman. Keyin qaynisinglim, "Ke" dedi, "Ering bansada" dedi. Faqat telefon qildi menga. "Bansada yotibdi yering, ke" dedi. Keyin men qo'limda bolam bilan yugurib bordim shaqa. Borsam bir ahvol. Hayvonlarcha urgan uni odam bolasi unday urmaydi. Nima uchun urgan? Mana shu taraf jigarlar ezilib ketgan. Kallalar yorilib ketgan. Hamma tarafi ko'zlar qoraygan, lablar ishgan, o'n taraf titilib ketgan, erkaklik joylarigacha yorib tashlagan. Odam vaxshiyona shunday qiladimi? Men ikkita bolam bilan qayerga boraman endi? Organda ishini shunday qilsin deb o'qitmagan-ku ular. Organ mumkinmi birovni o'ldirishi? Ularga jazo yo'qmi? Meni yerimni bergan mehrini ular bera oladimi? Men endi yerimni o'rnini kim bosadi? Men qayerga boraman? Boradigan joyim yo'q, ikkita farzandim bilan ko'chada qoldim. Bularga jazo yo'qmi? Bularga ham jazo qilinglar. Erim qanday vaxshiyona o'lgan bo'lsa, shularga ham jazosini bersin Xudo. Ishga ishlarga, organlarga murojaat, adolat qaror topsin. Pasport Temurxon bola, yosh yigit, hali uylanmagan. U nima uchun, qaysi vijdon bilan shuncha yerimni urdi? Uchun nima ayb ish qilgani uchun? U bechora odam o'ldirgan bo'lmasa, birov bilan yaqinlashgan bo'lmasa, oddiy holat uchun, birov gapi uchun nima uchun, kim berdi shuni? Nima uchun jazo ko'rmayapsizlar? Hali 18 kun bo'lyapti, hech qanaqa chora ko'rilgan yo'q, hech kim yordam bermayapti. Iltimos, yordam beringlar, aybdorlarni ushlanglar, ularni jazosini beringlar, yordam beringlar. Yerim qabrda tinch yotsin, yordam beringlar, iltimos. Uchastkavoy meni qulakaga ham jazo beringlar. O'sha uchastkavoylarni hozir bu yoqdan qochirib, boshqa joyga ishga qo'yib qo'yibdi. Nima uchun ishga qo'yib qo'yibdi ularni? Ular yana erta bir kun shu